O'tgan asrda insoniyat o'z qo'li bilan yer atmosferasida teshik ochdi. Ammo bu safar uni tuzatishga ham ulgurdik. 1985-yilda olimlar Antarktida ustida ulkan ozon teshigini aniqlashdi. Bu ultrabinafsha nurlaridan himoya yo'qolmoqda degani edi. Xlorftorkarbonlar muzlatgichlar, konditsionerlar, hattoki soch spreylari orqali havoga chiqardi. Bu gazlar ozonni parchalardi. 1987-yil 198 ta davlat yagona qarorga keldi. Xlorftorkarbonlar ishlab chiqarish to'xtatiladi. Bu insoniyat tarixidagi ilk global ekologik hamkorlik edi. Oradan 30 yil o'tib, natijalar ko'rina boshladi. NASA 2022-yilda teshikning sezilarli kichrayganini rasman tasdiqladi. Ilm-fan, siyosat va texnologiya birlashganda insoniyat o'z xatosini tuzatishi mumkinligi isbot bo'ldi. Tiklanish sur'ati hali ham sekin. Iqlim o'zgarishi va yashirin xlorftorkarbonlar chiqindilari hali ham muammodir. Ozon teshigining tiklanishi fan, hamkorlik va sabot. Biz zarar qila olamiz, ammo tuzatish ham o'z qo'limizda. Ozon teshigi haqida to'liq ilmiy tahlil va real ma'lumotlar faqat Telegram kanalimizda.